Buni nimasi yomon? Alhamdulillah. Ular seni juda iqtidorli deb aytishdi. Boy bermoqchimisan? Borishing kerak. Hamma umidimiz sendan. Oltinchi oktyabr 2005-yil hukumat ma'lumot erkinligi bo'yicha yuborilgan so'rovlarni tasdiqladi. Bu yerda hujjatlar ko'p. Gel. Bu pasport. Yok, vermeyemem. Siz bana uğraşıyorsunuz. Salom. Bugun menga uchramadingiz. Maktubda isingizdan biror yangilik bormi? Tushunmadim. Pentagonda printerni kuyib qo'yganmi? Kim bo'lma ahvol? Hammaga bitsin. Men oyun o'ynayman. Qanaqa bo'lsa ham. Tuntun sahurmi hop. Bu yerda bunga su kerak. Stu, Hop. sir, Bunga. ertaga Vitko bilan birga tushlik qilaman. U tinglov sanasi haqida so'raydi. Bunga kerak. Hali tayyor emasmiz, sir. Bunga Dalillar kerak. izlayapmiz. Topda. Bir dunyo dalillari Bunga boshqa turibdi. oynaymiz. Sizlarki Oho, bu chiqdi. qachon aytganini, kimga aytganini bilmaymiz. Voy. Ayniqsa qanday sharoitda aytganini. Unga. Aloqa bo'yicha zobit bilan bog'lanib ko'raman. Balki Uni bunga kuchi yetmaydi. Oho. undirib istaysan. Sen buning ichida bo'lgansanmi? Xizmat yozuvlarining asl nusxasini qayerdan olsam bo'ladi? Hech qayerdan bu imkonsiz ish. Coca-Cola dedi. Asl yozuvlar razvedka uchun sudda Coca-Cola'ni ko'rsatuvchilar emasligini bilasan. printerimga qo'yishim kerak edi.